Germaniya, men seni yomon ko'raman. Sen futbolning ustidan kulyapsan va bundan keyin ham kulmoqchisan. Shuning uchun ham seni yomon ko'raman. O'tgan asrda ingliz Lineker aytib ketgan gap hali ham modada ekanki, men seni yomon ko'rishga majburman, mahkum marozi bo'l. Sen futbolning yozilmagan qoidalarini buzishda, boshqalarning hurmatini chilparchin qilishda davom etyapsan. Shuni bilasanmi, Germaniya? Biz bilgan futbol nima edi? Biz tanigan, biz ko'rgan futbol qanday edi? Biz bilgan futbolda har qanday yurt har qanday musobaqaga jiddiy tarkibi bilan tashrif buyurar, muvaffaqiyatiga ham katta mehnatlari evaziga erishardi. Sen esa 130 yildan beri davom etib kelgan ushbu sog'lom qoidani ham yo'qqa chiqarmoqdasan. Yoshlaring bilan kelyapsan-da indamaygina turnirni yengib ketyapsan. Shu ham insofdanmi? Lyov degan murabbiying bor ekan. Turnir davomida Moskvaga kelgan hamma futbolchilarga imkoniyat beraman debdi. Dunyoning turli burchaklarida g'oliblik shohsupasiga chiqqan terma jamoalarga qarshi ya demadi hech kim. Senga mumkin-da. Sen o'sha dunyoning eng zo'ri bo'lib ulgurgansan-da. Dahshatli tomoni Lyov o'sha hamma futbolchiga imkoniyat berdi. Yosh-yosh yigitlar maydonga tushib, 3 yil oldingi akalaridan qolishmaydigan suratda harakat qilib, turnirni zabt etishdi. Bu qanaqasi? Sendan boshqasi bunday tavakkalchilikka qo'l ursa, ko'p ehtimol muvaffaqiyatsizlikka uchraydi. Yoshlar ishtirokida katta natija qayd etish imkonsiz yumushlardan axir. Sen esa jamoa sifatida shakllangan, 3-4 yildan beri faqat o'sishda davom etib kelayotgan Chili yurtinida xotirjam yengding. Butun o'yin davomida hujumkor futbol namoyish etsa ham birgina xato tufayli jazolading. Birgina xato juda osona, xotirjam, dahshat. Germaniya, biz bilgan futbolda yulduzlar har qanday jamoaga ta'sir o'tkazardi. Uni yelkasida olib yurardi. Sencha shu qoidani da miralamading. Sening o'sha mashhur oq libosingni kiyib olgan yosh bolakaylarni bir zumda qanday qilib yulduzlarga aylantirib qo'yasan, ochig'i haligacha tushuna olmay halakmiz. 3 yil oldin dunyoni zabt etganingdayoq bu yog'iga to'xtashniligini bilmaysan-u degan tasavvurda edik. Afsuski o'sha taxminlarimiz yana to'g'ri bo'lib chiqyapti. Yevropa chempionatida qoqilganingda sal tin oldik. Mashina ham temirda buziladi deb. Afsus, darhol nemischa reja dasturiga o'tding va konfederatsiyalar kubogiga yoshlaring bilan kelding. Qaysiki, keyinchalik terma jamoa asosini tashkil etishi mumkin bo'lgan avlodlar almashinuvini zararsiz holda olib o'tadigan yigitlaring bilan kelding. Ularga motivatsiya taqdim etding. Mundialda o'ynamoqchimisizlar? Unda shu turnirni yengib berlaring degan ajoyib taklifni kiritding. 2014-yilda bosh uzra kubokni ko'targan yulduzlaringga bu musobaqaning qizig'i yo'q edi. Bilarding, shu bois ko'zi qonga to'lib turgan yoshlaringga imkoniyat berding. Bu yumushni ko'p mamlakatlarda talofatsiz amalga oshira olmaydilar. Qayerda natija kerak, qayerda qurbonlik, hammasini to'g'ri bajarishing ochig'i jonga tegib ketdi. Germaniya, men o'zbekistonlik bir muxlisman. Bizning o'lkada futbol borasidagi ishlar sen qilayotgan ishlarga butunlay teskari. Germaniyalik muxlislar terma jamoa borasida kechayotgan ishlarga bexavotir qarayotganini ko'rib, mening asabim o'ynamay kimniki o'ynasin. Ular ish tepasida aqlli kishilar turganini bilishadi va suyuklilarining o'yiniga xotirjam qaray olishadi. Bizdagi muxlislar esa terma jamoani terma jamoaga aloqador kishilarga qaraganda ko'proq o'ylaydilar desam, ajablanarsan, lekin gapning rosti shu. Murabbiyga 0.1% ham ishonilmayotgan yurtda turib, seni qanday qilib yaxshi ko'rishim mumkin, ayt o'zing. Germaniya, nima uchun bizga futbol o'yinini bu qadar sodda, tushunikli va chiroyli o'yin qilib ko'rsatyapsan? Nima qasding bor bizda? Nega bu qadar oson gol urasan va uchrashuv oxirigacha qanday qilib o'sha golni daxlsiz saqlay olasan, bizga tushuntirib ber. Nega shunday murabbiylar topasanki, ular oldingi murabbiyning ishini chiroyli suratda davom ettiradilar va terma jamoani yanada sayqallaydilar. Bu qadar oson tizimni qanday yo'lga qo'ygansan? Nahotki rostdan ham soat millari kabi ishlasa sendagi tizim. Nahotki hech qayerda qoqilmaysan va hech qayerda xato qilmaysan. Oldingda 2 o'yin turgan bo'lsa va ana shu 2 o'yinda qo'lga kiritiladigan 6 ochko seni jahon chempionatiga olib chiqadi deilsa, Germaniya nimalar qilib tashlashini taxminan bilamiz. Shu bois ham seni yomon ko'ramiz. Sen hamma-hammaga, ayniqsa biz o'zbekistonliklarga yoshlarni qanday o'ynatish mumkinligini jon va londa tushuntirib beryapsan, o'zining suyukli o'yinchilarini bezbetlarcha tushirishda davom etayotgan murabbiylarimizning kirdikorlarini shunday qochib tashlayapsanki, sening bu qilmishlaringni ko'rariga ko'zimiz otarga o'qimiz qolmayapti. Germaniya qayerdan ham paydo bo'lib qolgansan o'zi. Koshkiydi sen ko'rsatgan futbolni ko'rmasam-u bizning maydonlarda o'ynalayotgan g'alati o'yinlarni haqiqiy futbol deb ishonib kelsam qaniydi. Nega meni shunday ne'matlardan mahrum qilding Germaniya? Nega?